yuvuşuşluq, mınjılıq olub xatsan severi geç. Yaxşı barıb qaytın, aman sağ olun. Teşekkür ederim. Hacıma besin. Kıymet olsun. Elhamdülillah bunların cevabla bağlı. Bozları olmasın, bozları bahtlı olsun, bozları aydın olsun. Hoca kalsa hepimiz olsun, hepimiz hoşçakalın. İlgili bir tarih geçiyor, ailesi var. Tek hoca demek, Gürcistan ailesinden bir asas aileler bir olsun. Hoca kalsa, ağız bir sızın versin. Yeki kadar sevgiye sınaklayın. Hemen güzel hoca koyarlar. Rahmet eki, Ar-Rahmanir-Rahim. Allah'ım olsun der. Allah'ın başlı olsun, toyu şahsı olsun. Başlı olsun. Su gençlik yılları, biz koyların korup başımızı. Amin. Allah. Seni. Слышь, ты залип, опа, опа, оп, опа, ты залип, опа, опа, оп. Слышь, ты залип, опа, опа, оп, ты залип, опа, опа, оп. Слышь, ты залип, опа, опа, оп, опа, ты залип, опа, опа, оп. Слышь, ты залип, опа, опа, оп. Ты залип, опа, опа, оп. Слышь, ты залип, опа, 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 ты залип, опа, опа. Слышь, ты залип, опа, опа, ты залип, опа, опа. Слышь, ты залип, опа, ты залип. Слышь, ты залип. Ты залип. Оп. Слышь, ты залип, опа, опа, оп, опа, ты залип, опа, опа, оп. Слышь, ты залип, опа, опа, оп, ты залип, опа, опа, оп. Слышь, ты залип, опа, опа, оп, опа, ты залип, опа, опа, оп. Слышь, ты залип, опа, опа, оп, ты залип. Çiğen stol gerek var. Okey. Aparatı da aç. Hayır. Kaç? Soğukan yapsın. Hakikaten boş oldu. Ha. Pardon. Bir saçlı bir şey var.
bir болып қалыптай сағат 12 anaqa barimiz Dayımla qo'shilgan yoshlarimiz baxtli bo'lib o'ynab o'sgay, iki kadar kengde xizmatlar buyurgay. Bu yil 50 to'yimini 50 to'y qo'shib bergan. Amin. Qo'shaloq to'ylar bo'lgan. Assalomu alaykum. Anaka, cici, barakallah, mahkum olacağım burayı. Barakallah, barakallah. Diyeceğim ha bulsun siz de ağladın adam. Ya oynamayı zaten ama otur. Kasa görem kanım. Yaşamımız ağzına almıyor. Hediye verdi ağzına. Dayımdan çakırsın. Ömür yaşlarınız uzak olsun. Bağırlarınız büyük olup, koşalarınızla koşa karıp, kudalık, 100 yıllık, 2 yıllık, 10 yıllık, Kudayım yaş günlerde, toylarda oturmak nasip etsin. Bir mağar oturumlar. Cesurbek, hazır kızımızdan kirlerdi, ne bu kızım kirlerdi, imam kirlerdi. Dağaya bakayım oturup neybe alasmaya. Anaktan kegim taşısın. Obatla çekin. Çektim avukatlarınız. Körpeçe Körpeçe'nin açtırmayı uğraşıyor. Bırakın. Tuşlayın sen zariyede. 2 milyon soradınızlar. Önce taşıyınızlar. Neredesinin bunu piştin? Oğlunu taşımışsın mı? O doğulu değil bilirdi o ağzı kıyıp kıyıp böyle. Oğlunu taşısın ya. Olur bak. Kaç zamanda yaşar mısın? Sizin hakkınızda hakkında doldurmayı hesaplasanız. Bizde sonlayı hesaplasanız. Körpeçe'nin üzerine alıp gete koyun. Lan başına şu bekle onu da. Vallahi. Ömer'in. Tamam böyle oy. Bak içeride gel o zaman. Al sana. Başın aklına ucumuz. Hareket gel o. Kudağımın da tişesi.
başlayotgan qadamlaringiz Xudoyim qutlug' qadam bo'lg'ay. Uni o'skay tubingiz bir shaqangiz ming bo'lg'ay, hujumday sayali bo'lib qo'shqaningizni qo'shagan, baxtli, taxtli bo'lib bizlarning yoshlarimizni, yo'llarimizda berib, bir baxtli oila bo'lib, endigi beshik to'ylarda da hammam shikib o'tirib nasib etgan. Amin. Yo'llaringiz bexatar bo'lib, Alloh sog'lik nasib qilsin. Endi bazı şeyler bazı. Qarshi olamiz. Hay hay ulan canım ulan çıkıza yar yar vadasida turar gene vafoli kıza yar yar uzun uzun erdem çaklar halin çekke ya yar yar abbaq libas yere şıktı ya külün çekke ya yar yar abbaq libas yere şıktı ya külün çekke ya yar yar Muhammed'in sarayından tahtın bulsun yar yar Peygamber'in kızı da gel tahtın bulsun yar yar Peygamber'in kızını kim gördü yar yar o tane beydar yer çıktı yıktı yer yar yar o tane beydar yer çıktı yıktı yer yar yar Başıdan dupkır sarsarkine İpek saraya yar Şerin kildi kuvlikine Oyden güzel ayar yar Basıp kilgen kadamları Fayzli bulsun yar yar İpekleri dolandı Kızlı bulsun yar yar Hay hay ulan canım ulan çıkıza yar yar vadasida turar gene vafoli kıza yar yar vadasida turar gene vafoli kıza yar yar Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli mehmonlar, xonimlar va janoblar. Mana bugun
Madaminovlar xonadoni, Hamza akamiz, Rayhon onajonlarimizni xonadonlarida katta to'y, katta tantana, sehrga bisyor bo'lgan sana. Mana shu oila vakillari o'zlarining ota-onalik farzlari yu qarzlarini el oldida o'rinlab, yuraklarni bir parchasi bo'lgan, ko'zini qarovchigidek bo'lgan qizlari Bibirobiya singlimizni milliy urf-odatimizga binoan chiroyli tarzda el xalqno oldida oq fotihalari ila o'z go'shangalaridan uzatmoqdalar. Dastlab mana shu xonadon vakillariga yana bir bora farzand to'ylari muborak bo'lsin deymiz. Ilohim qizlarning baxtini ko'rishlik nasib aylasin. Bibirobiya singlimizga aytarimiz esa, singlim, mana shu oq liboslar, kelinlik lavozimlar muborak bo'lsin. Borgan yangi xonadoningizda o'z xizmatlaringiz bilan ota-onangizga rahmat olib keladigandek, albatta ularni yuzlarini yorug' qiladigandek chiroyli, iboli, hayoliy kelin bo'ling deymiz. Ilohim qo'sha qilib baxtli bo'ling. Bo'y yetganda go'zal qalam qoshma qizlar, palaxmonlar olib o'tgan toshma qizlar, qadrdonlar ko'zidagi yoshma qizlar, derlar bari bo'lib taqdir hayronasi, xayr endi ota uyning ostonasi. Osonmidi bir niholdan gul to'zmoqlik, atrofida yilib yurib yo'l kezmoqlik. Qanday bo'lar ekan endi dil uzmoqlik, bolalikning, erkalikning koshonasi, xayr endi ota uyning ostonasi. Qiz bola shu uzib ketar bir bandingdan, mehmon o'yin qolar farzandingdan. Rozi bo'lgin ey xonadon dilbandingdan. Shu ekanda qiz bolaning peshonasi, xayr endi ota uyning ostonasi, xayr endi ona uyning ostonasi. Osmondan oy to'lin bo'ldi yor, qiz bolamiz kelin bo'ldi yor. Borgan joyda baxtli bo'lsin yor, kelin kuyov baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin yor. Singlim, mana shu yor-yorlaringiz allalarga ulansin. Qo'llaringizni qo'sh beshiklar to'ldirsin. Ota-onangizni oq fotihalari sizga mana shu katta hayotda hamisha yo'ldosh bo'lsin deymiz. Ana endi azizlar, bugundan boshlab kuyovlik maqomiga ega bo'layotgan qizimizni umr yo'ldoshlari davramizni kuyov turamiz bolalar. Marhamat, ularni qizimizni yoniga chaqiramiz. Keling. Ana endi azizlar, mana shu sulolaning yoshlari ulug' fikrlari to'liq insonlarimizni mikrofonlar qarshisiga yaqinroq cho'llab, yoshlarga degan duoyu oq fotihalarni yo'llantirsak, chamamdan nur ustiga a'lo nur bo'lar edi. Demakki, sulolaning duogo'ylari Amat Hoji otamiz, Yusuf otalarimiz, Abdurahmon otalarimiz borlar davramizda. Marhamat, ularni yo'llarimizga yaqinroq cho'llab, yoshlarga degan duoyu oq fotihalarni birgalikda yo'llantiramiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin ve la kuvvetul muttaqin. Vessalatu vesselamu ala khayri halki Muhammed ve ala alihi ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Mana bu hurmatli to'ylarimiz qutilmoq bo'lgan, qizimiz baxtli bo'lgan, bargan yerda o'g'irli shurli bo'lib, ota-onasini hado xizmat qilgan. Xudoyim hammani shunday to'ylarga yetkazsin. To'ylar qutlug' bo'lsin, baxtli bo'lgan Xudoyim qizimiz. Mana kuyovlar bilan qo'sha qarib baxtli bo'lishlar. Kelasi yilda alda to'ylarni o'tirib hammamizga nasib etsin. Rahmat eshitib bizlarga nasib etsin. Alloh akbar. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Bugun juda xursandmiz, sababi bir yog'dan Hamza inimizning qizlari bilan yaqinda voyaga yetganini ko'rib xursand bo'lsak, ikkinchidan Amat akamning semyasida aqtiqlar o'ylanyapti. Çavluqqa yetkazsin. Mana shu qizimizga vaqt tilaymiz. Bargan yerida suvdaysini tashlay batib, bir yaxshi kelin ularga qiz bo'lib qutlug' bo'lsin. Bizlarga kuyovimiz o'g'il bo'lib qutlug' bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Vaqtini hammamiz birga ko'rik. Shu yerdagilarning hamma uylarida yaxshi to'ylarda uchrashish nasib qilsin.
Mana shu hoji otalarimizning aytgan tilaklari yoshlarimizga yo'ldosh bo'lsin, Allohim dargohida qabul bo'lsin deb niyat qilamiz. Rahmat, sulolani duo qilishdan hech ham charchamanglar deymiz. Ana endi azizlar, Bibrobiya singlimizni mana shu kungacha oq yuvib, oq taragan, kamolga keltirgan, hayotning turli so'qmoq yo'llarida o'zlarining to'g'ri ta'limlarini, tarbiyalarini berib, mana shu kungacha ko'zni qarovchig'idek qilib asragan, bugun ota-onalik farzlarini el oldida o'rinlab turgan to'yimizni egalari, singlimizni ota-onalarini, Hamza akamiz, Rayhon onajonimni yonimga yaqinroq chaqiraman. Kelinglar, marhamat. Hamza aka, Rayhon opa, mana bugun Allohimning nazari sizlarning xonadoningizga tushib, qizingizni, singlimizni yorug' yuzlar ila uzatmoqdamiz. Dastlab mana shu farzand to'ylaringiz muborak bo'lsin. Ilohim farzandlar ro'yxatini ko'rish nasib aylasin. Inshaalloh jannatlarda ham sizlarga toj kiydirishdek ulug' martabalardagi ota-ona bo'lib yuring. Qizingiz sizning bergan tarbiyalaringiz ila o'z xonadonining eng bir suyukli kelinlardan biri bo'lib, yuzingizni yorug' qiladigan iffatli kelin bo'lsin deymiz. Olmasam gar yo'lim bo'lmas, ota-onam duosini. Olmasam gar ko'nglim to'lmas, ota-onam duosini. Qayda bo'lmay yo'qlagayman, mehrin asrab saqlagayman, axir qanday oxlagayman, ota-onam duosini. Umrin bo'yi g'amin yerman, so'zimdirga alishtirmam, siymo zardan ortiq derman, ota-onam duosini deya azizlar, bugun qizlarni yorug' yuzlar ila uzatayotgan ota-onalarimizdan farzandlar uchun otalik, onalik nasihatlari, oq fotihalarni birgalikda eshitamiz. Baxtli bo'lgaysizlar, o'ngaysizlar, Xudoyim shu iymonli, insofli bo'lib, o'ni bo'lsa parvardigimizda o'zlaringizdan ko'payib, nasib etsin. Baxtli bo'linglar farzandlarim. Mana shu o'rinda men azizlar ota-onalarimizga bitta bir chiroyli savol bilan murojaat qilmoqchiman. Otajon, siz qizingizni yillar davomida o'ndirdingiz, o'stirdingiz. Uning hech kimdan kam bo'lmasligi uchun qanchadan qancha mehnat va zahmatlar chekdingiz, chiroyli tarbiya berdingiz, halol rizq, non yedirdingiz. Onajon, siz esa bundan necha yillar oldin oqsut berib, beshik tebratib, Allohdan ey Allohim, mana shu farzandimning baxtini yu taxtini, to'ylarini ko'rishlik nasib aylasin deya chiroyli duo qilgansiz. Qizlari bo'y cho'zib endi bir xizmatga yaradi degan paytda ularni baxt ko'shangasi tomon uzatayotgan ota-onalarimizga savolim quyidagidan iboratki, otajon, siz qizingizga bergan tarbiyangizga, qolaversa non tuzingizdan, otalik farzingizdan, onajon siz esa bergan oq sutingizdan, onalik mehnatingizdan, onalik farzingizdan rozimisizlar? Roziman. Onangni rozi etsang, zamon seniki. Na zamin zamonu osmon seniki. Agar otangni ham rozi etolsang, 18,000 olam jahon seniki deyishadi azizlar. Mana qiz poshamizga ota-onalarni oq fotihalarni, qolaversa roziliklarni olib berdik. Siz ham mana shu o'rinda ota-onangizdan, jigarbandlaringizdan rozi bo'lib keting. Bundan buyog'i kelsa, yoningizda savlat to'kib turgan kuyovlarimizning roziligiga ega bo'lishlik. Qolaversa barcha mu'min musulmonlarimizga Alloh roziligida bo'lish nasib aylasin. Ota uyning bo'ldim dema begonasi, seni kutar endi yorning ostonasi. Har insonning taqdiri bor peshonasi, yig'lamagin ey kelinchak, baxtli bo'lgin. Borar uyda o'z uyingdek o'ynab kulgin. O'sha uying, o'sha ota-onang bilgin. Endi shirin farzandlarga ona bo'lgin, yig'lamagin ey kelinchak, baxtli bo'lgin. Ota-onang senga qo'shib baxtlar tilar. Baxtingizdan,
Ahdingizdan taxtlar tilar o'z qizinga. Aytar sanam o'tsa yillar, yig'lamagin ey kelinchak, baxtli bo'lgin deymiz. Jasurbek yo'tiramizga kuyovlik maqomlar, kuyovlik to'ylar muborak bo'lsin. Jasurbek mana shu xonadon vakillari o'zlarining yuragini bir parchasini sizga ishonib topshirmoqda. Demakki bilingki, ayol erkak kishiga berilgan Allohning bir omonati hisoblanadi. Demakki bu omonat oldida siz bugundan boshlab javobgar hisoblanasiz va albatta qizimizni baxtli qilasiz degan umiddamiz. Ana endi marhamat, ota-onalarimiz, qavmi qarindoshlarimiz qizimiz bilan xayrlashamiz. Yoshlarimizga oq yo'l tilaymiz. Boshimga soyaga yetkazdingiz. Baxtim tilab kunlarni beorom o'tkazdingiz. Bugun yor aytilmoqda qizingizga otajon. Yoshlar kelar marjon ko'zingizga otajon. Bugun yor aytilmoqda qizingizga otajon. Yoshlar kelar marjon ko'zingizga otajon. Aytolmagan izhorim dunyo o'zga o'yning yo'lida ko'z yoshim daryo. Dilimda aytolmagan izhorim dunyo o'zga o'yning yo'lida ko'z yoshim daryo. Hali uzoq ketmayin, sog'inarman men go'yo. Bugun yor aytilmoqda qizingizga otajon. Yoshlar kelar marjon otajon. Yoshlar kelar marjon ko'zingizga otajon. Yoz yaş so'kkaday bo'lib, peshonamni silaysiz.
Jedik seni. Kudayım akıllı olup tezrak bir yıl. Tepelegey. Yeni senin vazifen. Şöyle bir var şurada bu. Yaxşı insanlar çatırmazsa. Hazır kıra güzel. Niye de? Ustaşım ben bir çizimden. Yaşımda da var ha. Var mı? Ustayım ben. Allah ana arkada durmuyor. Kız arkada durmuyor. Kek olsa. Ruslan. Avaylap ana ruhçası kıptamasın. Машина заказной. Atletik alabilir miyim da? Resimde de aman benim alamsın. Instagram koyuyorsun mu? Montajlar.